بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا لما علمتنا assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz qadrdon birodarlar ilm uchun qalbida muhabbati bor aka uka opa singillar navbatdagi to'rtinchi darsimizni boshlaymiz odatda <coughs> suhbatdan oldin avvalgi suhbatning bir qismi to'g'risida xulosa mulohazalarni yodga solib o'tish odat bo'lardi inshaalloh bizni avvalgi suhbatlarimiz qaydnomada turganligi uchun unga ko'p urg'u bermaymiz yuzaki ma'noda aytganimizda bugun imom maturidiy rahimaullohning aqidalari ahli sunna val jamoaning aqidasi ekanligini tan ololmayotgan o'zining mujassima hashaviylik aqidasida har doim ro'ba ruda -ro moturidiylik ularga xalaqit qilishligini sezib avvaldan bilgani uchun qo'rqoq oldin musht ko'tarar qabilida imom moturidiy rahimaullohga tuhmat toshlarini otayotganlar maydonda bu darsimizning natijasi o'laroq bizning ishlarimiz o'rniga yetib borayotganligini bildiradi bunga allohga hamd aytamiz tiriklarga tuhmat qilishdan uyalmaydigan tiriklarga trol profillar ochib olib bo'xton yolg'onlarni tarqatishlikdan hijolat qilmaydiganlar alloh subhanahu va taolodan darhaqiqat qalblarida haybat o'rnashmagani uchun vafot etib ketgan ulamolarimizga tuhmat toshlarini otishni boshlashdi imom abu mansur maturiydiy rohimaullohning kitobut tavhid asarlarini o'rganib boryapmiz bir maqolaga ko'zim tushib qoldi kitobi tavhidni ikki to'rtinchi e, kitob nechinchi ham betida imom moturidiy mish alloh taoloning sifatlarini inkor qilgan emish imom moturidiyni kofir deyishyapti ya'ni man sizlarga avval bu xatarning ko'lami katta ekanligini bu xatarning orqasida turgan odamlar samimiy insonlar emasligini sizu bizning e'tiqod qilib ming yillar mobaynida dinimizni aqidasini muhofaza qilib kelayotgan maslagimizga kufr nisbatini berayotgan o'ta adovatli xusumatli nomard berkinib olib ish qiladigan to'da mavjud ekanligini bekorga kuyunib gapirmagan edik mana buni hayotda ko'rib turibmiz endi biz inshaalloh robbil alamin o'sha kitobni o'qiyapmiz axir ular sabr qilmasdan qasddan qilishyapti abrorga tashanglar ko'ringlar nimaga chalg'itmoqchi ular ularning asl basharalarini ochib borayotganligimiz ularni kechasi uxlatmayapti orqasida bor buni yozib berayotganlar ko'rinmaydi ular parda orqasida trol profillar orqali tarqatishib butun o'zbek zabon musulmonlarining fikrlarini bulg'ash loyqalash ixtiloflarni bulg'ash ulamolarga haqorat gapirsa ularga roddi fe'l so'kkaniga qarshi ba'zilar haqorat qilib olsa mana odob axloq ahvoli deb shunaqa o'yin qilishga harakat qilishyapti shuning uchun birodarlar chalg'imaymiz biz fanni o'qishda davom etamiz endi ilmiy ma'noda muoraza bilan muhokamani farqi bor bunda mana bugun suhbatimizda kelamiz biroz muqaddima yasashda bu fikrni sizlarga aytib qo'ysak tushunishga e, oson bo'ladi muoraza nima degani masalan e'tiroz bildirsa muoraza bo'ladi e'tirozga yarasha qo'lingizda dalil bo'lishi kerak sizni bu gapingiz noto'g'ri meni e'tirozim bor bu gapingizga mana sizga man ilm keltiryapman desangiz muoraza bo'ladi muoraza ilmiy bahsning bir ko'rinishi lekin muhokama bor muhokama degani u sizning ilmiy bahsingizga o'zining fikrini hukm bilan o'tkazishga harakat qilish dalili yo'q arz qiladigan muoraza qiladigan bir hukm e, ya'ni sizni ilmiy bahsingizga qarshi ilmiy bahs qila oladigan e, dalili yo'q shuning uchun nima qiladi muhokama qiladi muhokama degani hukmlashadi meni gapimni qabul qilishga majbursan nimaga imom moturiydiy asmoiy sifatlarni inkor qilgan dalil wə, bu noto'g'ri yo buni tan olishga majbursan mana bu muhokama deyiladi ilmiy bahsdan mutlaqo mosuvo bo'lgan yoki tarafkashlik taassub bilan kasallangan jamoalar har doim muhokamaga moyil bo'lgan tarixda shu hadrati ibn abbos roziyallohu anhumo bilan bo'lgan bahslarda to'rt mingta havorij muhokama qilgan muoraza qilganlardan ikki mingtasi tavba qilgan tavba qilib o'zining e, kallasiga o'rnashib qolgan bosim bilan o'rnashib qo'yilgan fikrni tark qilib muoraza yo'li bilan dinga islomning ahli sunna val jamoa aqidasiga qaytishgan hazrati alini muhokama egalari o'ldirishgan ular nima degan yo'q oyatni biz tushungandek tushunishga majbursan tushunmasang san kofir bo'lding degan mana buni muhokama deydi tushunyapsizlarmi demak mana shu gapni biz e, aytib qo'yishimiz kerak chunki qarshimizda ilmiy muorazaga munosib odam qolmadi yo'q endi ular muhokamaning uslubiga o'tishdi bizni kofir murtad e, moturiydiy asmoi sifatlarni inkor qilgan bu da'volar dalilsiz davolar buni avvalham aytganmiz ho'p shunaqami ko'raylik moturidiylarning aqidasi imom moturidiy aqidada kimga ergashyapti buni ko'ramiz bismillahi rohmanir rohiym itloqu lafi şey shay masala yuqorida yana bitta masalaga keldik shay şey, lafzini ollohga mutlaq ishlatsak bo'ladimi shay şey, o'zbek tilida narsa degani o'zi yuqorida jism lafzini ollohga mutlaq ishlatsa bo'ladimi degan savolni javobini berdik kitobdan aql va e, muoraza uslubida ko'rsatdik atrofimizda mu'tazila qolmadi mujassimalar qolmadi dahriylar qolmadi hammasiga yetarli javobni berdik ollohni jism deb atay olmaymiz nimaga olloh o'zini jism demagan va jismning lug'ati moddadan iborat moddadan iborat emas alloh taolo shuning uchun alloh taolo modda boshqa moddalarga o'xshamaydi deyolmaymiz yarashmaydi bu allohga loyiq bo'lgan is ismi sifat emas bu olloh o'zi isbot qilgan ism emas bu shuning uchun aytmaymiz buni isbotini ko'rdik avvalgi suhbatni eshitasizlar qirq uch qirq besh minutlik endi bugun shay şey masalasi buni nima uchun keltiryaptilar ba'zilar aytadi shu joyda bir shubhani ham ochib ketaylik nimaga moturidiy desan ha aqidada moturidiy mazhabidamiz nimaga hanafiy emassan deyapti bu so'z o'yini aynan moturidiy rohimahulloh hanafiy mazhabining aqidada abu hanifaga ergashgan eng katta imomlaridan shuning uchun biz imom moturidiyga murojaat qilamiz imom moturiydiy bayon qilishlik masalasida yetarli masalalarni ochib bergani uchun imom moturiydiyni biz markazlashtiryapmiz va shu bilan birga imom moturiydiydan ikkita e, sanat bilan abu hanifa rohimahullohga chiqyapmiz abu hanifa rohimaulloh hammad e, ibn sulaymonga chiqyaptilar u kishi ibrohim nahaiyga chiqyapti u kishi alqamaga chiqyapti u kishi umar ibn xattobga e, abdulloh ibn masudga katta ke, katta sahobalarga chiqyaptilar mana san'at payg'ambar alayhissalotu vassalomdan naligi sahobalar ilm oldi imom maturidiyning sanatlari demak o'zlaridan yuqorida ikkita sanat bilan abu hanifa rohimaullohga chiqyaptilar abu hanifa rohimaullohning ustozlari e, hammod ibn sulaymon u kishining ustozlari ibrohim nahaiy u kishining ustozlari alqama u kishining ustozlari sahoba sahobalar bir necha sahobadan alqama e, ilm o'rganganlar va sahobaning sanadi rasulullohga boradi demak imom moturidiyning sanatlari nabiy muhtaram muhammad sollallohu alayhi vasallamga boradi bu masalalarda birodarlar demak bu shubhali odamning fikrini chalg'itishga urinadigan gaplarga javobimiz bor ha imom moturiddiyni mazhablari abu hanifadan olingan qayerdan olgansiz mana biz shayun şey la kal ashya shayun as <lakel eşiğe> alloh taoloni shay şey deymiz boshqa shaylarga boshqa narsalarga o'xshamagan e, narsa deymiz buni qayerdan oldilar abu hanifaning matnlaridan abu hanifa, hanifa rahimaulloh salafning ulug' imomlaridan hisoblanadilar imom moturidiyni ollohni shay şey, deyishliklaridagi suyangan ergashgan tariqalari kim ekan salaf ekan salafga ergashayotgan ekanlar bugun bugun o'sha şey, imom abu mansur maturidiy rahimaullohga qarshi chiqayotganlar ollohni jism deyishadi kal ajsam bular e, hali tetapoya kitob ko'rmaganlari bilmaydi buni biz ko'rsatamiz inshoalloh musaymin rahiallohni beshta o'rinda alloh subhanau va taoloni jism deyishligimizni zarari yo'q la kal ajsam deymiz degan ma'noda o'tib ketganlar deyishadi bular endi sizlar dalil keltiringlar salafdan uchta asr salafdan qur'ondan hadisdan dalil keltiringlar ollohni jism deyishlikka imom maturidiy aytyaptilar jism demaymiz nimaga salafda hech kim aytmagan buni kim salafga ki ergashayotgan ekan mana bu savol bilan bularning beli singanligi aniq shuning uchun pitrcsizlashyapti şey endi bugun shay şey masalasiga keldik shay masalasini imom maturidiy abu hanifadan olyaptilar abu hanifa fiqul akbardavha shayun la kal ashya bila jismin vala javharin deganlar alloh taoloni biz shay şey deymiz boshqa shaylarga o'xshagan emas shayning isboti isbatu shayi bila jismin valaai jismsiz javharsiz isbot qilamiz deb keladi shuni sharhini aytyaptilar endi motriddiy rahimaullohning qarshilarida o'sha zamonning mujassimalari aytyapti nimaga biz jismunla kalasm desak rozi bo'lmayapsizda nimaga shayunla kal ashiya de. şey deyapsizlar jism bilan shayning şey nima farqi bor ikkalasi ham narsaku deyapti ular desa aytiladi o'sha mujassimaga aytiladiki chunki shay şey degan narsamizda jism degan narsamizda aytishga majbur bo'lgan sifatlar yo'q yani mana jismda majburmiz jism nima desa jism bo'yi bor eni bor nimadandir tashkil topgan narsaga jism deyiladi shayni bo'yi bor eni bor nimadandir tashkil topgan deyishga majburemasmiz shuning uchun deyaptilar gapni qarang imom motiridiyni kuchini ko'ryapsizmi ya'ni aqliy mujodala qilgan odamlarga aqliy javob beryaptilar shoshilmay turing kitob va sunnatdan gaplariga dalol keltiradilar lekin ro'barolarida aqliy dalil bilan hujum qilayotganlar bor aqliy dalil bilan hujum qilayotganlarga aqliy bu dalilni ko'rsatyaptilar chunki jismda aytishga majbur bo'lgan masalalarimizga shayda aytishga majbur emasmiz shuning uchun shay şey deymiz bu birinchi gap va undan keyin فإنه لا يخلو فيما يريد إلزامنا من القول بالجسمية من أن يلزمنا بقو بقولنا بالشيء فوجدنا أكثر الأشياء وهو الأعراض والصفات من غير لزوم القول فيها بالجسمية يمنع ذلك وإن كان يريد إلزامنا بقولنا لا كالأشياء فليس هو حرف الإثبات ليدل على مائية المثبت. فلا وجه لهذا السؤال <coughs> eshitinglar i̇şte ajoyib gaplarni gapirganlar imom moturidiyni o'zlarini gapiradi ming yil oldingi asarni bugungi tilda gaplashyapmiz şey bu juda e, katta qimmatbaho ilm ya'ni birodarlar bunga e'tibor berib turamiz undan keyin yana aytishi mumkin mujassimalar to'xtang deyishi mumkin shay şey deganda de jismlarni ham tushunamizku de deyish mumkin desa aytamizki to'g'ri biz shay şey deganda de jismlarni ham tushunamiz va o'sha jismlarda lozim bo'lgan narsalar nimalar edi masalan jismga qarasak unda araz bor edi masalan qora rangi bor buni jismni rangi bor rang arazga kiradi unga ya'ni tashqaridan aloqador bo'lgan narsa sifat ya'ni uni sifatlari bor va bir qancha jismlikka aloqador narsalari bor biz alloh taoloni shay şey deganda o'sha jism şey, va arazlarni nima qilamiz sizlar jism deb ollohni jismi deyapsizlaru biz shay şey deganda shayda jismning ba'zi ma'nolari bor ya'ni jismlarni ham aytishimiz mumkin buni nima qilamiz desa biz o'sha şey, shayning şey, jism ma'nosi bo'lishi mumkin bo'lgan narsalarni inkor qilishlik uchun la kal ashya deymiz alloh taolo narsadir boshqa narsalarga o'xshamaydigan o'shanda siz ehtimol e, fikringizga jismiylik ma'nosi kelgan narsalarni hammasini yo'qqa chiqarib yubor olasiz agar yo'q nimaga shay şey, la kal ashyo deyapsizlaru jism la kal ajsom deb demayapsizlar buni aytgan buni ham aytishinglar kerakku desa unda unda mavzu uzayib ketib qoladi nima bo'ladi vahuva shaynla kal ashyo deyish kabi bo'lib qoladi mana masalan jism boshqa jismlarga o'xshagan emas deyishlikni joiz deb qolsak unda inson boshqa insonlarga o'xshagan emas olloh taolo degan gapga o'xshab qoladi bu ilmiy istilohi man sizlarga bugungi hodisalar bilan buni soddalashtirib aytaman bu hayotimizda bo'ldi xuddi mana shu mana shu qoidani biz qayerdan olganligimizni o'rni keldi aytib ketay dahriylar nima dedi ateistlar alloh taolo hamma narsani yaratganmi ha hamma narsani yaratgan unda ollohni kim yaratgan degan savol berishdi mana bu savolning javobi Yaratilmegen. bu o'shaning uslubidagi javob alloh taolo yaratuvchi zotdir yaratilmagan yaratilmaganligi uchun u yaratuvchi zot yaratilmagan zot bo'lsagina yaratuvchi bo'ladi u tushunyapsizlarmi endi olloh hamma narsani yaratgan uni kim yaratgan desa bu savol noto'g'ri alloh taologa yaratilishlik sifatini berib bo'lmaydi yo'q olloh taologa bu salbiy sifat ollohdan buni inkor qilamiz bu ilmiy istilohi yani yana ham soddaroq qilsak masalan nonni kim yopgan novvoy nonvoyni kim yopgan degan savol noto'g'ri savol chunki non yopilish sifatiga ega nonvoy yopiladigan non turidan emas mana shu قائدة أسلوب إمام ماتريدي رحمه الله من إكي يزيل أول أرتقي قويغان أساسلاردن بره يعني yani تبلر قال الشيخ رحمه الله فجواب مثله أن يقال لأنه ليس بجسم فيقال جسم لا كالأجسام وليس هذا النوع بمعارضة إنما هو بمحاكمة ونحن لا نملك إيجاد الصفات للإله حتى نقابل بمثل هذا فيقال لنا إذ جعلتم ذا لما لا جعلتم ذا بل يتعالى أن الجعل عن على جهة على جهة بل يوصف بما هو عليه ولا قوة إلا بالله من نبو جملة برادر لر بقول إمام ماتريدي رحمه الله كه قرط مستن تخمط قلية كاللرنين أتر رزل خيلا نيرين مكرلرن إنكر قلية mana bu matn imom moturidiyni nima deyapti bular imom moturidiy ollohning sifatlarini inkor qiladi bunda aqliga suyanadi deyishgan edi eng kattasi bularni zohir degan kalimada imom moturidiyni kitob sunnatni dalil demaydi degan matnida mana bu joyda imom moturidiyning gaplarini eshiting mujassimalar bugungi mujassimalarni ham ko'z oldingizga keltiring ollohni jism isbot qilayotganlar jismun jismunlaal deyish kerak chunki sizlar shayun şey la kal ashyo deyapsizlarku jismun la kal ajsom deyvuramiz biz desa bu gap bu gap bu e'tiroz bu e'tiroz emas bu bu muoraza bobi emas bu bu muhokama bobidan chunki jismunla kal ajsom deydiganlarning qo'lida ilmiy dalil yo'q o'zlaridan o'zlari siz bilan bizni majburlashyapti nimaga biz jism deymiz ollohni desangiz dalil yo'q shunaqa deymiz biz deyapti imom motiridi aytyaptilarki tagiga chizing bu gapni biz biz iloh uchun bir sifat ijod qilishlikka molik emasmiz qodiremasmiz biz ollohni alohida o'zi zikr qilmagan sifat bilan sifatlashlikka e, ya'ni haqqimiz yo'q buning muqobili bo'lishi kerak ya'ni nima sababdan jism deyapsan lakal ajsson orqasida muqobili bo'lishi kerak nima uchun shay e, şey deding jism demading uni deganingdan keyin buni ham deyaverishing kerak deydigan odamlarga aytamizki yo'q alloh taolo jihatdan pok o'ng tarafa chap taraf uzun keng degan sifat allohga berilmaydi jismga beriladi biz nima uchun jismni inkor qildik allohga nisbatan chunki bo'yi bor eni bor degan sifat allohga berib bo'lmaydi shuning uchun bermaymiz uni bal alayhi balki olloh o'zi bizga vasf qilgan sifat bilan sifatlanadi valaquvabl oxirida duo qilyaptilar allohdan boshqa quvvat yo'q bu nima spet degani biz ollohni qaysi sifat spet bilan sifatlasak ollohni o'zidan olishimiz kerak biz o'zimizdan o'zimiz uzumuz ollohga mana bu sifatni e, ilova qilishlikka haqqimiz yo'q boturiddiylar shunaqa salafga ergashadi imom boturidiyga tuhmat qilayotganlarga bu jumlalarni kesib kesib jo'natinglar yoki o'zlari ko'rib turibdi tushunmaydi aksariyati lekin bularni qo'zg'ayotgan orqadagi qo'shtirnoq ichidagi imomlari mana bu o'rinda imom moturidiyga ki qilgan tuhmatlariga tavba qilishlari kerak imom moturidiy yo'q deyaptilar bal olloh o'zi sifatlangan narsa bilan sifatlanadi kitobda qanday kelgan bo'lsa shunday sifatlaymiz o'shaning uchun jism demaymiz alloh taoloni endi jism deydigan taraf mujassimalar ilmiy muoraza sifatida keltiradigan bo'lsa ilmiy muoraza deb dalil keltiradigan bo'lsa shay bilan jismning o'rtasida tanoquz bor bir biriga teskari narsalik bor ikkita teskari narsani ollohga sifat qilib berib bo'lmaydi yo umuman tanoquz ilmda to'g'ri emas

undagi moddaga sifatga tegishli narsalarni inkor qilish uchun la kal ashiya deyapmiz boshqa narsalarga o'xshamaydi olloh o'zini shay dedi shayligicha qoladi deyapmiz endi agar shay şey ismini jism ma'nosida qo'llaganimizda nima bo'lib qolardi shayun la kabai ashiya bo'lib qolardi alloh taolo narsadir ba'zi narsalarga o'xshamaydi bo'lib qolardi chunki jism e, desa biz uni bir narsadan tashkil topgan dedik uni yarmi bor uchdan biri bor jismning ba'zisiga o'xshamaydi desa ba'zi jismlarga tashbeh ehtimoli yuzaga chiqadi bu mushabbihalarning tushgan botqog'i bu imom moturidiy mushabbihalarga ham e, kerakli o'qni otyaptilar idl jismu ahadu qisi qismiyil ashya yoki qismayil ashya ikkalasi ham to'g'ri tushaveradi chunki zotan jism qismlardan tashkil topgan ya'ni qismlardan tashkil topgan narsa lekin narsani o'zini qismlardan tashkil topgan deb allohga nisbat bermaymiz narsaning ismini o'zidan foydalanamiz alloh taolo aytgani uchun u qismlardan tashkil topgan degan jihatini la kal ashiya bilan inkor qilib tashlaymiz ismni isbot qilamiz allohga noloyiq bo'lgan jihatlarini inkor qilamiz ya'ni bu nima esingizga tushyapti allohning sifatlarini isbot qilamiz va o'sha sifatlar haqida kelgan ma'nolarni allohni o'ziga tavfiz qilamiz kayfiyatni bermaymiz ollohga ayni shu gap buni davomida yana keltiradilarhu mana <laughs> shuning uchun ham olloh taoloni jism boshqa jismlarga o'xshamaydi desak botil bo'ladi noto'g'ri gap chunki jism bo'linadigan narsa jism shunday jismki boshqa jismlarga o'xshamaydi degani ba'zi boshqa jismlarga o'xshamaydi jismiyatida molekuladan iborat topgan azaliyligiga putur yetadigan bir sifatni bergan bo'lib qoladi bu, bu mutlaqo joiz emas endi keldi haligi yuqoridagi ge, aytgan gapimizga qola abu mansur <laughs> alloh taoloni shaydur boshqa shaylarga narsadir boshqa narsalarga o'xshamaydi deyishimiz bunda biz narsalarning nima ekanligini isqot qilish qilyapmiz kili mohiyatini masalan bir narsani ikkita mohiyati bor birinchisi buning jism ekanligi ayniyati ikkinchisi bunga tegishli bo'lgan sifat bor qora rangdaligi jism va qora rangda bo'lgan narsa bu ham jism ham rangi bor narsa mana shu ikkita جسم ورين الله تعالى نسبة بريات كان مزده اسقاط قليب بز يوقش قليب بز السن وزدان فويدالانيب بز نو قول يبته فيجب به اسقاط مائيه الاعيان وهو الجسم وهي الجسم والصفات وهي الاعراض فاذا ازلنا ذلك المعنى الذي هو جسم من الاعيان ابطلنا الاسم الذي هو لذلك المعنى aynan salaflarning gapini gapiryaptilar tushuntirib beryaptilar salaflarning Allohning zotini isbot qilishlikdagi usulni isbotlab beryaptilar qandoq shay şey degan kalimaning nima narsadan tashkil topganligini yo'qqa chiqaryapmiz ya'ni allohga nisbat berayotganda tashkil topishlik sifatini jismiyatini uning aroz degani rangi hidi shunga o'xshagan narsalarni la kal ashiya deb yo'qqa chiqaryapmiz ismning o'zini ollohga isbot beryapmiz isbot qilyapmiz bu nima bo'ladi bu birodarlar bir narsani masalan hozir bugungi dolzarb masalada misol məsələ keltirar alloh taoloning qo'li bor degan gap allohning yadulloh degan oyatidagi yat kalimasini isbot qilyapmiz lekin yad deganda de, qo'lda tashbih ma'nosi bor Yad o'zi ism boshqa qo'llarga o'xshagans emas qo'li olloh taoloni ollohning yad degan kalimasi qur'onda keldi bu ismni ollohga isbot qilamiz ma'nosini ollohga tafviz qilamiz bu yatning nima ma'nosi bor biz tushungan ma'nosi yo'q buni bugungi mujassamalar nima deydi yo biz qo'lni aynan ma'nosini isbot qilamiz ollohga deydi biz aytamizki yo'q qo'lning ma'nosini ollohga tafviz qilamiz kayfiyatini bilmaymiz qo'lni ism sifat sifatida alloh taologa isbot qilamiz bunda nima kelib chiqadi ismni isbot qilishlik bilan ahli sunnaning ollohni sifatlarini isbot qilishligi ro'baro'ga chiqadi uning ma'nosini ollohga topshirishlik bilan topshirishlik bilan qo'ldagi tashbih sifatlarini inkor qilgan bo'lamiz qo'l deganda hamma tushunadigan qo'l boru la kal yat aydi ay bo'ladi ya'ni boshqa qo'llarga o'xshagan qo'l emas alloh taoloniki qo'l ismidan foydalanyapmiz chunki ism qur'onda turibdi bu bilan birga ollohni qo'l degan sifatini mo'tazilalarga o'xshab qayerda kelsa qudrati ne'mati demaymiz qayerda kelsa nimaga chunki ta'til bor bunda biz bu ta'til degani ollohning o'zi isbot qilgan sifatni yo'qqa chiqarish bundan ham qutulyapmiz umumiy xulosa shu birodarlar alloh taoloni shay şey deganda de, şey de. şey shay o'zi isbot qildi qur'onda o'sha shayni ollohga isbot qilamiz endi shayga şey aloqador jismiyatlik rang shid degan narsalar ham bor shay şey degan jumlani ichida de. o'sha jumlani şey ichidagi rang jism degan narsalarni ollohga isbot qilmaymiz ma'nosini isbot qilmaymiz shayni o'zini olloh nima degan bo'lsa shunday isbot qilamiz lekin biz inson sifatida tushunadigan jismiyat moiyat mohiyatlarni alloh taologa bermaymiz bu bilan nima qilgan bo'lamiz bu bilan olloh aytgan ismni isbot qilgan bo'lamiz ma'nosini ollohga tavviz qilgan bo'lamiz kayfiyatiga kirishmagan bo'lamiz bu kimni yo'li edi salafning yo'li edi nima bo'ldi imom moturidiy salafdan ekanlarmi imom moturidiyning salaf fahmini bizga tushuntirishliklariga ko'ra kim salafga ergashgan ekan quruq davo birodarlar quruq davo u al bayinatu ala al muddai davo qilganlar dalil keltirsin endi jism deyayotganlar ollohga qo'lni ma'nosini isbot qilamiz deyayotganlar salafdan dalil keltirsin qo'lning ma'nosi aynan o'sha ma'noni yani o'zini isbot qilganlarini o'sha ma'noni isbot qilayotganlar mana jismni isbot qilayotganlarning qadimdagi namoyondalari bugun o'sha ma'noni isbot qilamiz deganlar allohni jism deb keyin bu ishni qilishyapti mana bizning farqimiz birodarlar moturidiylarning salaf aqidasida ekanliklari va salaf aqidasini o'zlaridan keyin maydonda aqloniylar hujumi paytida ishlatganliklariga eng katta dalillardan biri kama ida azalna ma'na ma min al isbot isbotdan tashbihni ketqazganimizdek e, ta'tilni nafi qilishlikdan mana bu qovunni botil qildik ya'ni allohni shay şey degan o'zini isbotini isbot qilib keltirdik tamom la quvvata illa billah ولنا في القول بالشيء عبارتان إحداهما أن يجعل الشيء اسما والموافقة في الأسماء لا توجب التشابه لما قد يستعمل في موضع في موضع نفي الموافقة في المعنى نحو أن يقال فلان فلان واحد عصره وواحد قومه على نفي أن يكون له فيهم نظير أو شبيه من الوجه الذي أريد. biz alloh taoloni shay şey deganimizda ikkita iboramiz bor ikkita ibora birinchisi biz ollohga shayni ismini o'zini qildik ismni ollohga berishlikda tashbeh bo'lmaydi ismni o'zini berishlikda ma'noni berganingizda tashbeh bo'ladi mana ollohning qo'li bor deb yadni qur'onda kelganidek ollohning yadi bor o'zi quronda isbot qildi buni deb qo'l yatni allohga nisbat bersak ismni nisbat beryapmiz uning ma'nosini emas bunda tashbeh bo'lmaydi bu nimaga desa juda ko'p o'rinlarda ma'noga muvofiq kelmagan o'rinlarda ham ism e, ishlatilaveradi masalan aytiladiki falonchi falonchi o'z asrining yagonasi deyildi yoki yana aytildiki falonchi o'z qavmining yagonasi deyildi o'z davrining yagonasi edi bu deyilsa yagona ism sifatida bir kishiga ishlatilyapti o'z mahallasining yagonasi bu desa o'sha mahallada yagona ekanlik ismi bunga ishlatilyapti yagona ismlar bir biriga ism sifatida o'xshaydi lekin makonatda farqi bor tashbih yo'q bunda ismlar bir biriga o'xshasa ham ularning sifatlarida ma'nolarida farq bor bittasi mahallasining yagonasi ikkinchisi butun asrning davrining yagonasi makonotda farq bor bu e, zehnga matnni to'g'ri tushunish uchun keltiryaptilar ya'ni ismlarning muvofiq kelishligi tashbehni ifoda qilmaydi ism bir biriga to'g'ri kelib qolaveradi yana bitta osonroq misol keltiray biz dunyoda uzum yeymiz jannatda ham uzum bo'ladi uni ham uzumni ham yeymiz lekin e, ibn abbos roziyallohu anhu aytadilarki bizni dunyodagi yegan ne'matlarimiz jannatdagi ne'matlarimiz bilan ismi bir xil sifat o'xshamaydi deganlar jannatda mutlaqo boshqa narsa bo'ladi ism uzum bo'ladi u yerda ham anjir bo'ladi daryolar asal sharob sut bo'ladi ism ma'nosida bizdagi biz dunyoda foydalanayotgan narsalarni ayni o'zi bo'lmaydi ismi shu bo'ladi demak ismni bir xil muvofiq bo'lishligi ularning sifatida o'xshashlikni taqozo qilmaydiyagona deganimizda har har ikkalasini ham o'zini vajihiga ko'ra maqsad qilgan ma'noni aytyapmiz to'g'rimi to'g'ri ولو كانت الموافقة في الاسم توجب التشابه لا يختم استعماله في موضع إرادة نفي الموافقة وكذا نجد قول كفر وإسلام على تحقيق الاسم لكل واحد منهما الموافقة من حيث القول ولكن المعنى متناقض وكذا ذلك في الحركات والأفعال ونحو ذلك قد شون اسم لاردة موافق لك بولش ismlarning ismiy ma'nosi bir biriga o'xshasa-da, asli mutanoqiz ma'no ham bo'lishi mumkin masalan iymon bilan kufrni istilohda ikkalasi ham ism iymon ham ism kufr ham ism ismlik jihatidan bir bular ma'no jihatidan mutanoqiz bir biriga zid narsalar alloh taologa shayni isbot qilar ekanmiz yer yuzidagi shay şey degan nomlangan narsalar bilan ismi bir xolos ma'no jihatidan allohga u biz yer yuzida ishlatayotgan jismiy e, ma'nodagi ismlarni o'xshatmayapmiz mana shu bilan mujassimalar va mushabbahalardan farqladik hashaviylarga bugungi kunning hashaviylariga eng katta salafning aqidasi ma'nosini tafsiri bilan javob berdik endi endi aslida shay şey deb nomlashingizga shuncha aqliy dalil keltirdingiz hozir bu suhbatni eshitib turgan e, bugunning hashaviylari kalom ilmi deb tanqid qilishga harakat qiladi biz kalom ilmi e, bilan bizga hujum qilganlari uchun javob berayotgandik o'zi aslida lekin o'shanda ham aytgan aytdikki biz yo'q kalom ilmi bilan javob beryapsizlarda kalom ilmiga ko'ra ham sizlarni belinglarni sindirib qo'ydikda lekin allohga jism sifatini bera olmasligimizning yagona sababi olloh o'zini qur'onda jism demagani uchun shaychi desa shayni dalili bor o'shani uchun deb endi dalil keltirdilar yana eslatay yana tagga chizing birodarlar bu matnni bu filologiyadan e, biroz e, xabari bor odam bo'lsa bir iltimos ham bor shu o'rinda birodarlar endi iloji boricha buni ko'proq tarqatishdan tashqari aynan shu darslarimizni o'zini qog'ozga tushiradigan birorta e, ya'ni adabiyotni yaxshi bilgan e, tilni yaxshi e, ya'ni jumla tuzalaydigan birorta birodarlarimizdan opa singillarimizmi aka ukalarimizni kim bo'lsa chiqsa shuni yozishsa yaxshi bo'lardi chunki kitob tarjima bo'lyapti agar bu darsimiz tugasa bugungi kunimizga muvofiq bo'lgan bir tahliliy ilmiy fan bo'lib qolardi hozir o'zbek tilida yo'q bu fan yo'q hech kim qilmagan tarjimalar qilinganlari bordir lekin bunaqa tahliliy yo'q shuning uchun birodarlar shu masalada e, xalqni ichida dono E, ilm ahillari bor inshaalloh bunga yordamlashsanglar boshimiz osmonga yetardi endi imom abu mansur maturidiy rahimaulloh aytyaptilar va dalilu şey v ular aytayotgandiku bugungi hashabiylar e, ollohga ollohning sifatlarini e'tiqodga olish uchun kitobi sunnat kitobu sunnat dalil emas moturiddinlarning nazdida degan davoni qilishgan ediyu shu o'rinda yana bir narsaga urg'u berib ketishlikni hali dars oldida o'yladim tarixdan bugunga qadar ahli sunna va jamoaning aqidasida yig'ilganlar faqat fahmi ilmi to'liq bo'lgan islomni to'g'ri tushungan jamoa ulamolar bo'lgan buning aksi o'laroq ahli sunna va jamoaga muxolif chiqqanlarning yuzda yuzi kitob va sunnatni to'g'ri tushunmasdan o'zining aqlini kitobu sunnatdan ustun kitobu sunnatning mezonini o'zining aqli bilan ma'no aytib olganlar tarafidan yuzaga chiqqan ya'ni ahli havolar havorij bo'lsin mo'tazila bo'lsin qadariylar bo'lsin hashaviylar hammasi kitobi sunnatni to'g'ri tushunmaganligi uchun fahmi to'g'ri yetib bormaganligi uchun shu ishga tushgan hatto ibn taymi aytadilarki adashgan toifalarning barchasi arab tili xususiyatlarida zaif edi degan arab tilini xususiyatlarida zaif bo'lgan shuning uchun ular adashgan toifalikka ketdi xuddi bugun ke o'sha avvalgi suhbatlarda ko'rganimizdek zohir degan kalimada kitobi sunnat deb tarjima qilib olgandan keyin bu tarjimaning ustiga xohlagan o'zining e'tiqodiga ko'ra e, hukmni chiqaraveradi bular o'shaning uchun ularning ishini nima deyildi muhokama deyildi qarshi tarafni eshitmaydi to'xta zohirni noto'g'ri tarjima qilyapsan zohir deganda aslida de, birdan ko'p ma'nolarga ifoda qilgan matn tushuniladi birdan ko'p ma'noga ifoda qilgandan keyin bitta ma'noga qaror qilib aqida hosil qilib bo'lmaydi buni barcha ittifoq qiladi chunki aqida qat'iy bo'lishi kerak bu ham bo'lsa aqida bo'laveradi bu ham bo'lsa aqida bo'laveradi bo'lmaslik kerak degan gap kelib chiqardi agar zohirni o'zining ma'nosida tarjima qilsa ular o'zlari xohlagan ma'noda tarjima qilib imom moturidiyga nima deyishdi imom moturidiy aqida borasida kitob va sunnatni dalil deb də, də bilmaydi dedi bu gapim tuhmat emas avvalgi suhbatlarda eshitasizlar turibdi ularni gapi balki tarjimada o'shalarning gapining lug'atma lug'at keltirib yozib qo'yarmiz inshaalloh endi ularning bu tuhmatlariga imom maturidiyning o'zlaridan eshitaylik alloh taoloni shay şey deb nomlayapmiz qayedan oldingiz desa aytyaptilarki buning isboti ikki xil vajihdan bo'ladi birinchi isbot nima ekan ahaduhuma assamu birinchi isbot qur'onda bor deyaptilar alloh taoloning shay şey deb nomlashligimizga birinchi dalil nima deyaptilar kitobda sam sam'iy dalil aqliy emas sam'iy dalil keltirdilar mana u nima ekan min billahi minash shaytonir rojim kamitlihi shay alloh taolo boshqa narsalarga o'xshaganmas olloh taolo narsalar kabi emas dedi bundan nima kelib chiqdi ya'ni olloh taolo narsadir boshqa narsalarga o'xshamaydi degani bu ya'ni olloh taolo o'zini narsa shay şey ekanligini isbotladi lekin laysa kamisi shay şey. ollohning mislidek shay şey yo'q alloh shunday shayki şey ollohni misliga teng keladigan shay şey yo'q Law lam lam yakun huwa shay'an şey yunfi anhu ashiya şey bismi shay'iyati. Şey agar alloh taolo o'zi shay deb o'zini nomlamaganda edi boshqa shaylarga o'xshamaydi deb isbot qilmas edi demak bu joydagi shayning yuqoridagi tahqiqiga ko'ra biz haqiqatni o'rganib chiqqanimizga ko'ra shaydan boshqa ehtimollarni tushunishlikni alloh taolo yo'qqa chiqardi laysa kamitlihi shay şey dedi allohning mislidek boshqa shay şey yo'q dedi mana bitta dalil sho'ro surasi qirq oltinchi qirq ikkinchi oyat endi anom surasidan o'n to'qqizinchi oyat alloh taolo aytadiki avzu billahi min shaytonir rojim ayting muhammad alayhissalom guvohlikda qaysi shay şey, kattaroqdir ayting olloh siz bilan mening oramda o'zi guvohdir mana bu oyatda alloh taolo guvohlikda ollohdan boshqa kim bor kattaroq shay şey, kim bor deb olloh o'zini isbot qilyapti alloh taolo o'sha shay kalimasini qur'onda o'ziga nisbatan isbot qilar ekanmi uning zimnida shay şey degan gapining ostida shaydan biz tushunishimiz mumkin bo'lgan jihatlarning hammasi yo'qqa chiqadi shayni o'zi qoladi ism sifatida bu birinchi jihatdan keltirdik imom maturidiy birodarlar kitobdan dalil keltirdi imom maturidiy rahimullohga tuhmat qilganlar mana bu gaplarga javob berish kerak menimcha javob berishmaydi chunki berisha olmaydi ularning qo'lida arz qiladigan haq yo'q ularda muhokama bor bizni gapimiz gap bo'ldi deb ketishaveradi bizni gapimiz gap deb hatto sahobani o'ldirgan bularning bobolari kel bahslashaylik desa yo'q biz bahslashmaymiz bizniki to'g'ri nimaga chunki san kofirsan deyishgan aliga nimaga kofir bo'laman a san kofirsanda chunki o'shanga san kofirsansan yo' nimaga dalil bormi mandan dalil so'rama san chunki kofirsan nimaga unaqa deyapsizlar axir yo'q san kofirsanda chunki dalil yo dalil so'rama tushunyapsizlarmi mana shuni muhokama deydi dalil yo'q ularda imom moturiddiyga tuhmatni otib tashlashyapti atrofida birortasi u gapni tushunayotgani yo'q lekin muhokamani qo'liga ko'tarib olib moturiddiylar kofir <m Özellikle> adashgan deb ketyapti lekin imom moturiddiy kitobdan dalil keltiryaptilar ha shayi şey isboti birinchi yo'ldan nima ekan kitob va sunnat kitobdan bu kitob asosan tavhid kitobi faqat qur'onga e'tibor beradi e, yetarli dalil bo'lgani uchun hamma dalilni keltirib o'tirmaydilar yani kitobdan dalil keltirdilar ikkinchi yo'l aql bilan isbotlaymiz qur'on bilan isbotlandi bu sobit qildik aql bilan chunki ro'baro'yimizda aqlni ham talab qilib turgan jamoalar bor -şey ismul la fil -irfi. la yurad bihi ismul ta'til. ana endi aqlda nima deylamiz? deymiz Aqlan o'ylab ko'rsangiz birodarlar shay deganimizda urfda urfda isbotdan boshqa narsani tushunmaymiz bu nima degani nima uchun shay deymiz o'zi man sizlarga buni soddaroq bir tushuntiray nima uchun biz allohni shay deymiz desa mavjudiyatini isbotlash uchun biz yo'q bo'lgan zotga ibodat qilmayapmiz bor bo'lgan mavjud bo'lgan zotga ibodat qilyapmiz mavjudligini isboti uni shay deb nomlashlik bilan bo'ladi jism deb nomlashlik bilan emas shay deb nomlashlik bilan jism deb nomlasak molekulalarni nomlagan bo'lib qolamiz shuning uchun jismni inkor qildik shay şey deb nomlashligimiz qur'onda sobitda aqlan qanday isbotlaysiz desa aqlan mavjud zotga ibodat qilishligimizni tushunishimiz uchun shay şey deyapmiz chunki urfda shay şey deganda de, bir narsa tushuniladi masalan bu hech narsa emas. buni bu hech narsa emas desak demak yo'q narsaga ishlatayotgan bo'lamiz bu hech narsa emas desa yo'q narsaga ishlatayotgan, yo'q shay şey deb isbotlamasak unda yo'q degan ma'no kelib chiqib qoladi yoki bu hech narsa emas deganimizdagi narsa hech narsa emas deganimizda tasg'irni kamsitishni e, nazarda tutayotgan bo'lsak unda olloh subhana va taoloni e, kamsitganlikka o'tib qoladi u to'g'ri emas demak bundan nima kelib chiqdi shay şey deganda olloh o'zi isbot qilganini isbot qildik va

mana joyda forschani qo'shgan ekanlar bizni bobolarimiz birodarlar til masalasida ham bir narsani aytib ketay bugun biz ajam bizni tilimizdan boshqa tillarni o'zimizga qabul shundoqicha qabul qilib olishlik holatiga tushib qoldik bizni bobolarimiz o'zlarini tillarini hatto arab ilmiy istilohlariga kiritib uborishgan hozir o'sha keladi endi shayning ma'nosi masalan mavjud degan narsaning borliqning ma'nosini oddiy odamlar tushunmasa masalan narsa degandagi unda isbot qilish yoki undan chiqarib tashlashlik kerak bo'lgan narsalarni bir odam bilmasa va uning qalbiga olloh bor degan gapdagi bor kalimasidan g'alati narsalar kelishlik xavfi bo'lsa biz aytamizki shay şey deganda san ollohning mavjudiyatini tushun deymiz bunda nima deyaptilar va yaqulu bil xistiyati xastiyati o'zi mana shu xistiya forslarni lug'atidan samarqandni tilini arabiy matnga kirityaptilar xast degani bor degani xastiyati degani borliq bor bar, ekanligini isboti uchun shay şey deyiladi ism ma'nosida borligini isboti uchun shay deyiladi tushunyapsizmi masalan alloh taoloni jannatidagi e, uzum borligi uchun bizda uzumning ma'nosi e, ismi bor shu uzumning ismini e, iste'mol qilishligimiz orqali jannatda uzum borligini bilamiz bu bir misol zehnga keltirish uchun alloh taolo bunaqangi narsalar bilan misol keltirmaymiz Allohni shay deb nomlashimizda xistiyya bor Xistiyya degani xastiyya o'zi sanda bir narsa bormi desa hastmi yu bormi Xastiyya degani borliq bor ekanligi jihatidan shay Fa innahu awdaha fi ma'na al-ithbat. Mana shu Allohning borligini eng yorqin isboti shay şey bilan isbotlanadi ya'ni borliqni bor ekanligini ilm ahli nazdida undan ma'noni olib tashlash sifatlarni olib tashlab ismni o'zini allohga berishlik ma'lum bo'lsada ahli ilm nazdida lekin oddiy avomga ollohni borligini isboti uchun shay şey deb isbot qilinadi aqliy dalillar bular demak ollohni hech narsa emas degan oddiy odamlar ichidagi hech narsa emasdan ko'zlagan kamsitish ma'nosini yo'qqa chiqarish uchun olloh bordir mavjud zotdir deb shayni ulug'lab eslatiladi va bunda ollohning zotini isbot qilishlik ko'zda tutiladi vallohu l haqiqul alloh taoloni isbotlashlikka eng haqli bo'lgan zotdir alloh taolo ollohni mavjudiyatini isbotlashlikka eng haqli bo'lgan zot olloh taolo ya'ni banda tarafidan alloh majbur emas unga ya'ni haqli bo'lgan zot ulug'lashlikka azamatlikka ta alloh taolo shuning uchun o'sha azamat bo'lgan zotni isbotlashlik qur'onda sobit kelgan aql bilan ham shay şey orqali isbot qilinyapti endi alloh taolo boshqa jismlarga o'xshamaydi yoki la shaya deganda hech narsa emas degandek la jisma degandagi narsalarni ollohga ya'ni la jisma degan gapda shayga tegishli bo'lgan shuncha gaplar yo'q shuning uchun jismni ollohga nisbat bermaymiz la yuja minhuma ya'ni jism degan lug'atdan uni ichidagi moddiyat araz sifatlarni chiqarib tashlaolmaymiz allohga shay şey degan paytimizda olloh bor deganimizda borliq kalimasidan uni jismiyat e, rang shunga o'xshagan jismga aloqador narsalarni chiqarib borni ismini o'zini ishlata olmaymiz lekin ollohga jism isbot qilsangiz jismni ichidagi molekuladan tashkil topgan bo'yi eni degan sifatlarni olib apç chiqib tash olib chiqib tashlasak jismni asl ma'nosi yo'qolib ketadi buni keyin ollohga nisbat berib bo'lmaydi yo'q narsa bo'lib qoladi ko'ryapsizmi qanaqa kuchli gaplar ya'ni kitobu sunnatdan yarim chiziq orqaga ketmagan bular imom maturidiyning ro'baro'larida bugun bizning ro'baro'yimizda turgan hashaviylarning dadalari bo'lgan o'shalarga raddiya berar ekanlar kitob va sunnatda buda lekin aql ma'nosida ham biz shayni aytamiz jismni aytmaymiz chunki shaydan odamlarning hayoliga kelgan narsalarni chiqarib borliq mavjudlikni ma'nosini olamiz isbot uchun lekin jismdan jismning ichidagi ma'nolarni chiqarib tashlasak unda hech narsa qolmaydi jismlik yo'qoladi va uni allohga nisbat berib bo'lmaydi وَكَذَلِكَ القول بالجسم ليس فيه تثبيت واحد مما يحمد وجوده او يعظم alloh taolo jismdir deganda de, uni maqtaladigan ta'zim qilinadigan ma'no kelib chiqmaydi shuning uchun shuning uchun shay şey bilan jismning o'rtasida farq ajradi va

alloh subhanava taologa nisbatan berishlikda azamat va jalol ulug'lashlik sifatlarini vojib qiladi la kal ulama boshqa olimlardek emas deymiz olim Al sifatini olloh taologa berishligimizda jism bermayapmiz olim sifatini aynan ollohni ulug'lash ma'nosida ishlatsak bo'ladi فإنه في الشاهد لا يفهم من قول الرجل شيء مائية الذات ولا من قوله عالم وقادر وإنما يفهم من الأول الوجود من الأول الوجود ومن الثاني أنه موصوف بالصفة لا أن فيه بيان مائية الذات كقول الرجل جسم إنه ذكر مائيته من أنه ذو أبعاد أو ذو جهات

Na, ma'no tushunilmaydi sizlarga bir narsa haqida gapirib beraman desam u narsaning mohiyatini hali tushunmadingiz narsa deganimda sizlarga bir jism haqida gapirib bermoqchiman desam sizni fikringizga bir jism keldi ya'ni modda haqida gapirmoqchi ekanligimni tushunyapsiz qanaqa jism bo'lishidan qat'iy nazar lekin sizlarga bir narsa haqida gapirib beraman desam u hikoya ham bo'lishi mumkin u jism ham bo'lishi mumkin u hayoliy bir narsa ham bo'lishi mumkin narsa bilan jismning o'rtasidagi farqni mana shunaqa farqlayaptilar sizlarga man bir narsa haqida gapirib beraman desam qandaydir mavjud mavjudiyat haqida gapirishimni tushundingiz lekin sizlarga olim va qodir haqida sizlarga gapirib beraman desam siz bu paytda sifatni tushunyapsiz jismni emas shuning uchun sifat alloh subhanahu va taoloning ismi sifatlariga aloqador bo'lishligini mana shu ma'no ko'taradi endi sizlarga jism haqida bir narsa gapirib beraman desam nimani tushunasiz ha bir eni bor bo'yi bor yoki moddadan tashkil topgan narsa haqida gapirmoqchi deb tushunasiz shuning uchun jismni allohga nisbatan ishlatilmaydi yoki sizga bir inson haqida gapirib beraman desam siz yana moddani tushunyapsiz sizga olim haqida gapirib beraman desam siz moddani tushunmayapsiz sifatni tushunyapsiz inson haqida sizga gapirib beraman desam siz inson deganda moddani jismni tushunyapsiz yoki boshqa jismlarni tushunyapsiz shuning uchun jismiy ma'nosi bor narsalarni ollohga sifat qilib bo'lmaydi yana imom moturidiy gapni oxiriga kelganda salafning qovlini gapiryaptilar imom maturidiyning aqidalari bograsida nima uchun bular bahslashishga qochadi bilasizlarmi nimaga chunki imom maturidiy aqida borasida tavviz masalasida ya'ni ollohga topshiramiz salafga topshiramiz degan gapni eng en ko'p ishlatgan odam bu bahslarni eng ko'p qilganlar ichida mana oxirida shunaqa deyaptilar shuncha gapni gapirib keldika tushundinglar a ho'p endi nima bo'ldi desa shundan keyin mana shu gapning barchasi vojib bo'ladi sam'ada ollohni shunday is ismlash joiz bo'lganligi uchun nima degani Alloh taolo o'zini shay şey dedi qul ayyu shayin akbar shahada dedi alloh taolo o'zini shay şey dedi shuning uchun samda kitobda qur'onda kelgan narsani sobit qilishlik sababidan mana shu gapni gapirish vojib Allohni shay şey deymiz lakal ashiya kitobga murojaat qildi-yu. kitob sunnatga murojaat qilmaydi moturidiylar degan gapini naqadar sayos. Men ekanligini isbotlayapmiz man shu joyda bir narsani aytib ketay o'sha imom moturidiy va ashariylarni kitob va sunnat aqidaga hujjat bo'lmaydi degan gapni bilib turib ya'ni imom moturidiyning hamma kitoblarini o'qib turib xulosa qilib gapirmagan u agar shunaqa qilib xulosa qilib gapirgan bo'lsa bu gapiga kofir bo'ladi inson chunki tuhmat qilyapti imom moturidiylar kitob va sunnatga suyanmasa qayerqa suyanadi deganimda naqadar haqli edim ko'ringlar endi yaxshi gumon qilib aytdimki bu gapni gapirayotgan doktorlik qo'shtirno ichida unvonni odamlar ko'ziga ko'rsatib mana biz doktormiz deb e, gapirayotgan bolalar imom maturidiyning kitoblarini o'qimagan mana bunda aytamizki bular ma'noga xiyonat qilyapti o'zi bilmaydi o'zi o'qib ko'rmagan o'zi xulosa qilmagan ularga berilgan matnni tahlil qilib ma'noni noto'g'ri tarjima qilib atrofidagilarga ana ko'rdinglarmi moturidiylar adashgan deyapti o'sha boshida aytgan edim bular hozir adashgan deb turibdi de, borib borib kofir deydi ko'rasizlar degandim mana kofir deyapti kufr deyapti ularning e'tiqodlari kufr deyapti tushunyapsizlara va billahi biahi imom abu mansur moturidiy ollohni bir ism bilan ismlashlikda e, vojibun bima tabata fisami deyapti shuni e, alohida tarjimasini ko'ringlarvajibun e, mana yani shu ismlarning shay şey deb ollohni ismlashligimizning hammasi vojibdir nima sababdan bima tabata a chunki qur'onda sama degani qur'onda oyatda olloh o'zini shu nom bilan isbotlaganligi uchun nomlaganligi uchun biz shay şey deb nomlaymiz bitta abzas qolibdi bir soat bo'libdi lekin tezda o'qiymiz قال أبو منصر رحمه الله والأصل في حرف التوحيد أن ابتداؤه تشبيه وانتهاؤه توحيد دفعت دفعت إلى ذلك الضرورة إذ بالمدرك المفهوم يستدل على ما قصورة الأفهام من إدراك ما جل عن الأوهام نحو ما يدرك ثواب الآخرة وإقابها بلذات الدنيا والأذيات التي فيها إن bu, ها, ها, bittesi, ana endi bitta ajoyib gap chiqdi birodarlar bu boshqa bittasi olloh taoloni oldin odam deb tasavvur qilib olamiz qo'li bor ko'zi bor yuradi yuguradi deb olamiz birinchi bosqichda keyin odamlar buni yaxshi tanib olgandan keyin ikkinchi bosqichgacha o'lib pachag'i chiqib jahannamga ketib qolmasa u o'lmasligiga kafolat yo'q o'lsa ketdi u allohni odam deb o'ylab ketdi navdubilla agar o'lmay yetib kelsa keyin biz uni o'rgatamiz degan gap bor ediyu taniydinglar kimligini o'shani aslida aqidada imom abu mansur boturidiyning aqidasida qanday tushuniladi o'shani aytyaptilar aslu fil tavhid fi harfil tavhid tavhid harfida avvalo anna ibtidaahu tashbihun vantihau tavhid ismning boshlanishi tashbih ma'nolarini ham o'z ichiga oladi lekin jumlaning davomi tavhid bilan tugaydi qanaqa vahuva shayun alloh taolo shaydir shay deganda hamma narsa ko'zingizga kelishi mumkin endi bir narsalarni hayol qilib turganingizda o'sha zahoti aytiladiki la kal ashyo boshqa narsalarga o'xshamaydi tavhid isbot bo'ladi o'sha zahoti bir bosqich o'tqizib qo'yilmaydi axir bir bosqich odamga o'xshatib turaveraylik keyin orifi billoh bo'lsa keyin uni qo'li manaqa oyog'i manaqa deymiz degan gap naqadar mujassimalik naqadar muattilalik naqadar bu mushabbihalik buni hech tortishadigan joyi yo'qda ular kitobni o'qib matnni tushunmaganliklarini e, biling demoqchiman u kitobdan o'qib beryapman deb aldamasin e, atrofidagilarni kitobni o'qib ma'noni o'zi aytyapti demak shunaqa deymiz nima uchun hop birinchi boshlanishida boshlanishida tashbehning ehtimoli bo'lgan ismni aytyapmiz desa aytamizki ha chunki olloh o'zi aytyapti va bu aql e, naqliy dalil aqliy dalil bo'lsa inson o'zi tushunadigan mafhum bilan idrok qiladigan narsa bilan dalil qiltiriladi biz tushunmaydigan gapni aytib alloh taoloni sifatlanmaydi biz tushunadigan tilda alloh taolo bizni sifatlayapti bizga o'zini sifatlayapti va biz o'xshatishimiz kerak bo'lgan narsalarni inkor qilyapti inkor qilishimizni talab qilyapti o'shaning uchun la ilaha birinchi nimaga inkor bo'ladi hech qanday iloh yo'q illoolloh magaham olloh bor deb isbot qilinadi boshida bahriylikka o'xshagan jumla bor hech qanaqa ilohga ishonmayman degan jumla bor lekin o'sha zahoti davomida faqat olloh bor degan gap kelib chiqadi nimaga Ta alloh taoloni sifatlarini biz boshqa narsalarga o'xshash sifatlarga e, aloqador jumla bilan aytyapmiz desa chunki biz mafhum tushunadigan idrok qiladigan lug'at bilan ollohni taniymiz boshqa yo'l yo'q ollohni tanib borishimizga boshqa yo'l yo'q shuni aytyaptilar keyin fahmlar fahmlar ollohni idrok qilishlikda kuchi yetmaydi baribir idrok e, andarkil idroki idrokum ollohni tanishlikda idrok qilishlikda kuchimiz yetmay qoladi fahmimiz yetmay qolganda nima deymiz va buni e, boshqa narsalarga o'xshamaydi o'ziga ma'nosini o'ziga havola qilamiz o'zi isbot qilgan ism bilan isbot qilamiz deymiz xuddi xuddi oxiratning lazzati va azobi dunyodagi lazzat va azoblar bilan tushuntirilganidek jahannamda olovda yonasizlar deyapti alloh taolo uni qayerdan bilamiz biz o'zimiz idrok qilmagan narsa bo'lganda edi qo'rqarmidik jahannamdagi yonuvdan qo'rqmasdi inson bu dunyoda yonib kuyib azoblanayotganlarni yoki qo'lingizni kuydirganingizda qanaqa azob bo'lishligini idrok qilasiz mana shu idrok jahannamdagi olovdan sizni qo'rqitadi agar bu idrok bo'lmasa sizni qo'rqitishdan foyda bo'lmaydi biz bir narsa uzum yeganimizda yoki asal yeganimizda uning ta'midan lazzatlanamiz bu lazzatni bu lazzatni dunyoni o'zida alloh subhanahu va taolo bizning idrokimiz zavqimizga munosib qilib berdi va aytdiki jannatda buning abadiysi bor dedi mana bu bi idrok bilan biz oxiratdagi jannatdagi lazzatni his qilamiz lekin tashbeh yo'q o'xshat olmaymiz tushunyapsizlarmi xuddi shuni singari olloh taoloni biz idrok qiladigan ismlar bilan sifatlanadi olloh o'zi sifatladi bu sifatniti a mana o'sha şey, ism bizga dalolat qiladi bizni aqlimizga idrokimizga xitob qiladi bu narsalarolim qodir kabi ismlar bilan bizga xitob qilinyapti ollohning sifatlarini fil imsoki andalika tatil bunda nimadan ehtiyot bo'lish kerak ollohni olim degan sifatini inkor qilmaslik kerak inkor qilishdan bizni asrayapti alloh taolo mana bu gaplar birodarlar kim moturidiylarni mo'tazila deyayotgan bo'lsa ularning og'ziga tuproq to'ldirishimizga sabab mana shu gaplar ularning og'ziga tuproq to'ldirish kerak bu bo'xton tuhmati uchun ular tuproq chaynashga majbur imom maturidiy aytyaptilarki alloh taoloni olim deyapmiz ilm sifatini ollohga nisbat beryapmiz nima uchun ilm odamda ham bor ilm boshqa narsada ham borku desa aytyaptilarki biz idrok qiladigan lug'at bilan ollohni sifatlashlikka olloh o'zi buyurdi bizni bundan ko'zlagan maqsad ollohning sifatlarini ta'til yo'qqa chiqarishlikdan bizni qutqardi bu bilan demak isbot qilar ekanmizmi imom maturidiy ollohning ismlarini isbot qiladi istavoni ham isbot qiladi allohning yadini ham isbot qiladi -lə lekin farqimiz yad istevo olim qodir kabi ismlarning ma'nosini biz tushungan tashbeh ma'nosi bilan isbot qilmaymiz Alloh aytgani bilan isbot qilamiz ma'noni tafviz qilamiz Allohga topshiramiz istavo alal arsh deymiz lekin istavoda makon tutdi degan ma'noni aytmaymiz istavoning ko'tarildi ma'nosini o'zini aytmaymiz istavoning egalladi ma'nosini aytmaymiz hatto bu borada Ash'arilar bilan Maturidiylar kelishmaydi ya'ni ash'ariylar buni o'zini usuli borda unga kirsak gap ko'payib ketadi lekin ularning ham tavillari bor salafda tavil bor tavil qilamiz loyiq deydi lekin buldu, egelledi, Yo, biz aytamizki moturidiylar yo'q istevomi nima uchun istevo bizni lug'atda teng barobar bo'ldi egalladi ko'tarildi ma'nolari bor yo'q biz ma'noni ollohga emas istevoni idrokimiz bo'yicha olloh aytgan kitobga ko'ra isbot qilamiz bunda nimadan qutulamiz allohning sifatlarini yo'qqa chiqaruvchilar jamoasidan ajrab chiqamiz ahli sunnamizku biz ajrab chiqdik chiqdikmana endi keldi birodarlar endi o'sha ismlarda ismlarda maxluqlarda mavjud bo'lgan ma'noni isbot qilish haqiqatlash tashbih bo'ladi ollohning qo'li bor dedia yadulloh dedi qur'onda olloh taolo qo'lning ma'nosini bandalardagi tushuncha bilan isbot qilsak tashbih bo'lib qoladi mushabbiha deb shuning uchun aytyapmiz ana ularni mujassimalar deb shuning uchun aytyapmiz bularni ular ollohning qo'lini ma'nosini isbot qiladi biz nima qilamiz qo'lni ismini isbot qilamiz ma'nosini ollohga taffiz qilamiz shu bilan farqimiz bor ularni ko'pchiligi bu gaplarni eshitgandan keyin dars olib ilm olib o'zgaryaptida lekin e, tuhmat qilayotganlari davom etyapti nimaeymiz biz allohning sifatlarini inkor qilar qilarkanmiz mana moturiddiy aytyaptilar isbot qilish ism bilan bo'ladi ma'noni ollohga berish o'sha ma'noni tashbih bo'ladi demak biz ollohni olim dedik ismni isbot qildik lekin lakal ulama boshqa ulamolarga o'xshaganemas deganimizda tashbihni inkor qildik nima bo'ldik rosa ahli sunna bo'ldik ahli sunnaning metodi metodologiyasini o'rtasida turdik <feyucu> bunda allohga o'zi aytgan ismlarni isbot qilishlikni zimnida ostida tashbehni inkor qilish bor allohni nimagadir o'xshatishlikni inkor qilish bor فهذا فيما ألزمت ضرورة العقل والعقل القول به والسمع جميعا ما نشد يبتلر عقل بو جبن ضروري يعني ضرورة لازم قلدي يعني عقل ضرورة بو جبن لازم قلدي وَسَمْعُ qur'on va sunnatda kelgan dalillar ham mana shu gapni lozim qiladi ahli sunnaning gapi nima ekan ahli sunnaning gapi ismni isbot qilamiz uning ma'nosini bandalar tashbihidagi ma'noni alloh taoloni o'ziga isbot qilmaymiz la kal ashyo deymiz boshqa narsalarga o'xshamaydi tashbehni inkor qilamiz qur'on ham shu quron ham bizda aytgan ismlarni isbot qilishni talab qiladi ma'noni alloh taoloni o'ziga tavfiz qilamizendi o'sha paytda aytyaptilarki endi kitobda kelmagan narsa qur'onda kelmadi jism deb kelmagan aql u jismni allohga nisbat berishlikni ko'tarmayapti yuqorida keldi to'g'rimi shuncha misolni keltirdik bu narsalarni endi ollohga jur'at bilan ism qilib berishlik o'ta katta ulug' xatarli jur'at bu ahli sunna emas bu boshqa toifalarni katta jur'ati bu ollohni o'zlari sifatlayapti o'zlarining tushunchalari bilan ollohni chegarasi bor deyishyapti da. kelasi darsda balki keltiramiz shu bilan jumlamiz tugadi ollohning jism deymiz la kal ajsom deyapti ollohni qo'li bor o'sha qo'lni jism deb ma'no aytishlik bilan aytyapti ular ma'noni isbot qilyapti qo'lni ma'nosini biz nima deyapmiz yo'q qo'lni isbot qilamiz ma'noni ollohga taffiz qilamiz kayfiyatga kirishmaymiz deyapmiz bunga na aql na qur'onda kelmagan vana aql ehtimoli ko'tarmaydigan gaplarni allohga nisbatan ism qilib nomlab olish o'ta katta jur'at bu bu katta jur'atning oqibati o'sha ahli sunna val jamoadan chiqib ketganlarni tarixda nima bo'lganligi bilan ma'lum vala quvvata illa billa واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي